Ana dostlar, mashinalar bu yerda. Ko'rib turganlaringiz. Ko'p turdagi mashinalar bor. Taxon X. Mashinani ichini ko'rsataman hozir. Mana o'zi do'stlar, mana avtomat korobka mana. Kiyanik ekan, mana qarang. Telefon qilib, telefon olsa ham bo'ladigan. O'zi hamma sharoitlar bor-da. Mashinaga o'tirsangiz bo'ldi o'zi. O'zi olib ketib qoladi. Siz rolni boshqarsangiz bo'ldi, do'stlar mana. Hozir mana qarang do'stlar. Vo, ana Hani bolalar oturup görelim. Mana haqiqiy mashina mana. Dahshat, pullargacha bor. Kiya. Ikkita pulti bor ekan. Avtomat korobka. Hamma sharoitlar bor salonda. Uji yangi ekan bu, do'stlar. Bilmadim pulni qancha buni. Narxlanuvchi yozilgan bo'lishi ham mumkin. 2017-yil chiqqan ekan. 2 yil bo'pti chiqqaniga. Fevralda chiqqan ekan. Mashinaning holati, mana kilometr yurgan, 15 000 kilometr yurgan ekan. Shu. Qolgan narsalarga tushunmadim. Mana bitta narxi yozilgan bo'lishiga sang dam deb yozib qo'yibdi, manvon. Qancha pulni narxi bo'lsa, lekin bu raqamiga ham o'xshamayapti. Shu mashina haqida holat zo'r deb. Konkret. Balonini qarang. Yomondan ekan bu. Mana buni mashina desa bo'ladi. Ford. Mana do'stlar, mashina bozori tashqaridan balanddan ko'rinishi, hozir mana shu mashina bozorida aylandik. Mashina ko'p rostdan ham. Xo'p, xolasa yana bir safar haydab ko'ramiz. Bu safar yaxshi qolinglar.